ألف ميسا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. gapirsam bo'ladimi ha a almusoh kunida hamma ruhlar yaratilgan osha uoh oani maruzalarini eshitganimda ruhlar yaratilgan kunda ular jannatga va do'zaxga tushishgana ayon bo'lgan degandilarda xo'sh undan keyin unda hech kim hammani borar joyi tayin bo'lsa hech qanaqangi amalga o yo'q deganda jannatga tushadiganlar jannatiy amallarga moyil do'zaxga tushadiganlar do'zaxiy amallarga moyil dedilar endi misol uchun do'zaxga tushadigan inson jannatiy amallarga o'zini majbur qilsa majburlab jannatiy amanlarga harakat qilsa u inson oxiri borib jannatga tushishi mumkinmi albatta jannatga ya'ni do'zaxiy inson jannat amallariga harakat qilsa borib jannatga tushishi mumkinmi mü? deyapsizu savolda bitta anaqa bor noaniqlik bor u do'zaxiyligini hech kim bilmaydida lekin do'zaxga <laughs> do'zaxga tushishi aniq bo'lgan odamni payg'ambar alayhilot vassalom aytganlar bir inson jannat amallarini qiladi umrini oxiriga borganda jannatga kirishiga bir qarish qoladi keyin bir ishni qiladi hamma amallari habata bo'ladi jahannamga ketadi qadar g'olib bo'ladi deganlar bu insonga majburiy gap emas u u hech kim u hech kim bilmaydi uni shundoq ekan u biz bilmaydigan mavzular to'g'risida o'zimiz to'qib savol qilishimiz noto'g'ri chunki foydasi yo'q uni biz jannat amallarini qilar ekanmiz ko'nglimiz xursand bo'lsa bir insonga yaxshilik qilganimizda maza qilsak yomonlik qilib qo'ysak qalbimiz g'ash bo'lsa mana shu jannatiylikni hidi shu bir odamga yomonlik qilib maza qilsa bir odamni ustidan mag'zava og'darib orqasidan maza qilsa bir odamga ozor berib o'shani maza qilsa unda u jahannamni hidi bu bunga tavba qilish kerak biz bilmaymiz uni tavbaga ulguradimi yo'qmi savollarga e'tibor bersangiz o'zingiz mana yaxshilab e'tibor bersangiz bir do'zaxiy odam do'zaxga tushishligi aniq bo'lgan odam jannat amalini qilsa jannatga ketadimi deyapsiz yo'q do'zaxiyligi aniq bo'lgan odam do'zaxga ketadi lekin kim u sizmi manmi umi narigimi yo'q bilmaydi shuning uchun nima qilish kerak eamalu amal qilaveringlar yaxshilikka amal qilaveringlar har kim o'zi yaratilgan joyga muyassar qilingan oson qilib qo'yilngan shunga amal qilamiz bo'ldi ba'zi odamlar bor ba'zi odamlar bor butun insoniyatni qirib maza qiladi sadizm deydi ruslarda bular bularni alloh taolo qalbidan rahm shafqatni olib tashlagan uni ham oxirini oqibatini bilmaymiz oqibatini bilmaymiz imom buxoriyda e, qotilul mia degan hadis bor yuz kishini o'ldirgan odamning tavbasi haqida to'qson to'qqizta odamni o'ldirdi qalbiga tavba tushib qoldi tavba qilishim kerak unga boshini urdi bunga borib iltimos qildi nima qilsam bo'ladi bir ibodatli odamni ko'rsatishdi kelib shundan so'radi man dedi to'qson to'qqizta odam o'ldirganman mening ben. tavbam qabul bo'larmikin dedi deganda u badbaxt to'qson to'qqizta odam o'ldirasan qanaqa tavba qabul bo'ladi dedi qarang noto'g'ri munosabat bilmaymizki uni tavbasini olloh qabul qiladi bu yerda odam o'ldirishga targ'ib yo'q tavbaga targ'ib bor mavzularning urg'usini bilishimiz kerak ajratib olishimiz kerak bunga ilm kerak birodarlar ilmsiz odam shu hadisni keltirib mana to'qson to'qqizta odamni o'ldirguncha ham yursa bo'laveradi degan targ'ibni qilsa nima bo'ladi oqibatda anavi odam shu ibodatli edi allohga ko'p sajda qilardiyu ilmi yo'q edi vaziyatni bilmadi oldindan gapirdi qadarga dahl qildi aytdiki seni tavbang qabul bo'lmaydi dedi qayerdan e, bilasiz tavbasi qabul bo'lmasligini burungi holiga qilma nazorat tangrim aziz etsa sanda nachori oldingi holiga qarama olloh aziz qilib qo'ysa nima qilasan jannat seniki emas jahannam seniki emas olloh taolo uni sandan afzal qilib qo'ysaku nima bo'ladi haligi odamni bu gapidan qotilni jahli chiqdi aytdiki to'qson to'qqizta nima dedi yuzta nima deb uni ham o'ldirdi yuzta bo'ldi qotil yuzta odam o'ldirdi keyin tavba hali bor qalbida qayoqqa borishini bilmadi unga bosh urdi bunga bosh urdi keyin odamlar bir ulamoni ko'rsatdi olimni ko'rsatdi ilmning sharafi bu hadis sahih buxoriyda bu do'stlar birodarlar ilmning sharafi bu ilmsiz bo'lmaydi bo'lmaydi olimni oldiga bordi olim aytdiki ollohni rahmati dedi san qilgan gunohdan chandon chandon keng dedi san yer yuzini to'ldirib ollohga gunoh bilan borsang allohga shirk ki keltirmasdan gunoh bilan borsang alloh taolo dunyoni to'ldirgan mag'firat bilan kutib olishga qodir zot bu hadisni sharhida ulamolar o'sha odamni tavhid ahlidan ekanligi najot berganini e aytishadi hadisni davomida najot haqida aytamanda hozir nimaga tavhid bor bunda gunohlarimni olloh kechirarmikin deb so'rayaptida palonchi pistonchi emas ollohga iltijo qilyapti olim aytdiki tavba albatta qabul bo'l ollohni ishi u dedi san dedi o'zing yashayotgan muhitdan ajrab chiq çıq, boshqa joyga ko'chib ket dedi chunki atrofdagi holat seni gunohga targ'ib qilyapti yangi hayot boshlanadi haligi odam to'rva xaltasini yelkasiga qo'ydi bismillah deb ketdi bir manzilni mo'ljal qilib o'zini qishlog'idan chiqib ketdi yarim yo'lga borganda ajali keldi o'lish kerak shunda rahmat farishtalari bilan azob farishtalari kelib buni jonini olishni talashib qolishdi azob farishtalari aytdiki bu qotil dedi yuzta odamni jonini olgan qatl qilgan buni biz olamiz deyishdi rahmat farishtalar <laughs> aytdiki bu tavba qildiku deyishdi tavba qilib tavba yo'lida ketdi alloh taolo tavbalarni kechiradiku bu bahs mijodilar bo'lganda alloh subhana va taolo farishtalarga aytdi tavba qilib chiqqan joyi bilan tavba uchun ketayotgan joyini masofasini o'lchanglar qaysi <laughs> tomonga o'tgan bo'lsa o'sha olsin o'lchashdi teng yarmiga kelgan ekan qiziqligini qarang teng yarmiga kelganda joni uzilyapti shunda alloh taolo boshi qaysi tomonda dedi boshi rahmat tomonda ekan tavba qilgan tomonda rahmat farishtalar olsin dedi alloh rahmatiga oldi shuni bilmaymiz biz bilmaymiz bilmagan narsamizni kavlamaymiz hadrati ali shuning uchun aytganlar qadarni kavlama qadarni kavlama tushib ketasan bizga vazifa bor yuklatilgan vazifa bor qilishimiz kerak bo'lgan ish bor bo'ydoqlar uylansin toliblar ilm o'qisin injener o'zini ishini qilsin shafyor mashinasini minsin har kim o'zini ishini qilsin oldidagi halol rizqini izlasin haromdan parhiz qilsin qo'limdan kelganicha qilay shuni bani isroilni qavmida bir misol bor muso alayhissalotu vassalom olloh bilan roz aytishga ketayotgundi yo'lda bir banda bir inson dehqonmi kimdir ekan musoni ko'rib qoldia qayga ketyapsiz alloh bilan rozi aytgana ketyapman meni so'rangchi man jannatiymanmikan jahannamiymanmikin so'rangchi deb muso alayhissalomdan shuni aytib aytibordi muso alayhissalom bordilar roza aytishdilar va so'radilar falon bandang falon bandang so'radi jannatiymi do'zaxiymi deganda Ta alloh taolo o'sha bandam jahannamga tushadi dedi muso alayhissalotu vassalom kelib haliginga aytdilar olloh aytdi seni mana shu bandam jahannamga tushadi dedi deganda alhamdulillahi robbil alamin olloh meni bandam dedimi degan olloh meni bandam deb aytishini o'zi manga kifoya jahannamga soladimi jannatga soladimi allohni ishi man unga aralashmayman degan o birodarlar aralashmanglar unga havorijhlarning eng katta yutqizgan joyi shu havorijhlar hadrati alini kofir jahannamga ketdi deyishyapti biz ahli sunna havorichlarni ham bilmaymiz musulmon deymiz hisobini ollohni huzurida beradi deymiz keskin gapirmaymiz falonchi jahannamda pistonchi jannatda demaymiz o'sha uchun yaqinda hu e, suiqasdga uchrab fojiali o'lgan fohishani ham aytdik biz biz bilmaymiz o'lar holatda qanday bo'lgan musulmonman deb yashagan bo'lsa musulmonman deb e'tirof qilib o'tgan bo'lsa gunohlari uchun alloh taoloni hisobiga topshiramiz jannatiymi do'zaxiymi bilmaymiz bittasi aytyapti juma kuni o'ldi jannatga cenn ketdi deyapti kallasi qurtlagan bitta xotin unga aralashmaylik birodarlar kim jannatiy kim do'zaxiy ollohni ishi u agar quyib bersangiz birodarlar havolishlar o'zlaridan boshqa hech kimni jannatga kirgizmaydi havorijlar mana hozir ibn fulon deb yozdi ibn fulon falonchini bolasi ya'ni otasi betayin degani <laughs> uyalmasdan uyalmasdan yozib oladi profilni qaranglar ibn fulan falonchini bolasi ana bola qachon tug'ilgan yani, dadasi kim ekan dadasi falonchi qaranglar <laughs> qiziqligini yozyapti qaranglar sizlarga bir narsani ko'rsataman hozir mana shular qaranglarda aytyapti abror san ham o'lishingdan oldin tavba qilib qol olloh rahm qiladi inshaalloh u odam yuzta odam o'ldirgan ekan san yuzlab fitnalar qilgansan albatta oyatga ko'ra fitna qatldan yomonroqdir jannat hmm. jahannam ollohni hisob kitobi ibn filonni qo'lida bu kishini qo'lida bu kishi man ta qanaqa tavba qilishim kerak man ham ibn fulonlar safiga qo'shilishim kerak shularni tavba deb qabul qiladi bular bularni eng katta yutqizgan joyi shu allohni qadari hisob kitobini bizni qo'limizda deb o'ylashadi ibni fulon sizlarni asl ya'ni e, badiiy tilda kimliginglarni aysan xafa bo'lasizlar ibni fulon dadangiz falonchi falonchi eh bechoralar <laughs> mana shundan qaytardi payg'ambar alayhissalotu vassalom sahobalar shuni so'radi aniq bo'lsa deyishdi aniq bo'lsa jannatga jahannamga borish aniq bo'lsa amal nima uchun deyishdi shunda aytdilarki amal qilaveringlar har kim boradigan joyiga oson qilingan muyassar qilingan bilmaymiz yo ollohni rasuli siz ham siz ham jannatga qilgan amalingiz bilan kirolmaysizmi yo'q deganlar meni <mimle> ham qilgan amallarim jannatga loyiq emas ya'ni yetmaydi dunyodagi muvaqqat narsani abadiy narsaga sotib olib bo'lmaydi unda qanday kiramiz olloh rahmatiga olsa kiramiz tavba qil tavbani sanga qilmaymanki ibni filon sanga qilmaymanki tavbani tavbani ollohga qilinadi havorislar hadrati aliga ta kelib tavba qil alloh rahmati keng deyishdi işte. hazrati ali bilmaydimi ollohni rahmatini kengligini bilmaydimi biladi bular tavba degandagi lug'atni nima deb ishlatadi bizga ergash deb ishlatadi bizga ergashasan biz aytganni qilasan tavbang shuni qabul qilamiz deydi <laughs> hazrati abu hanifa rohimaullohga ki havorijlar kirib tavba qil deyishgan kufrdan u qanaqa bo'ladi ya'ni san abu hanifalikdan voz kechib bizga ergash degan u abu hanifaga shunaqa deyishgan hadrati aliga ham shunaqa deyishgan nimaga man kofir bo'laman deganda de, axir degan ikkita odamni hukmiga rozi bo'ldingizku degan e ollohni hukmi qolib ikkita bandani hukmiga rozi bo'lganingiz uchun kofir bo'ldingiz, boldingiz. degan hadrati ali aytganlarki axir buni sizlar bilan maslahat qilib qildiku dedilar sizlar shuni tanladinglar abu muso ashariyni sizlar tanladinglar ulardan tahkimga voqeasiga sizlar rozi bo'ldinglar biz urushib oxiriga bormoqchi edik sizlar yo'q sulh qilamiz dedinglar sulhni vaziyati shu bo'ldi desa ular aytdiki ha biz ham kofir bo'lguvdik deyishdi biz tavba qilib oldik endi san ham tavba qil deyishdi qarang havorijlar o'ziga ergashtiryapti ya'ni ali havorijlarga ergashish kerak unaqa bo'lmaydi ibn flo sen borib dadangni kimligini topib kel oldin keyin aniq qo'y ibn masalan abdulloh ibn muhammad deb qo'y ibn filon bo'lib buyerga kirib olloh tavba qildi ollohga <laughs> ki tavba qil deb bizga amr siyg'ada yozma uyal deymanu sanda uyat yo'q o'zi uyat yo'q dadangni kimligini bilmaysan xuddi shu birodarlar al misohdagi voqea hodisalar shundan iborat biz bilmaymiz bilmaymizmi aralashmaylik oldimizdagi vazifani qilaylik dehqon dehqonchiligini qilsin bo'ldi shu dehqonchiligida shariat unga nimani buyurganini qilsin rossiyada ishlayotgan ukalarimiz oldingizdagi ishingizga qarang ikkita ma'ruzani eshitib olib u kofir bu murtad demang oqibati yaxshi emas u qadarning jilosi e, cilası, qadar jilosini olloh yoritadi banda qadarga iymon keltiradi qadar yaxshilik yomonlik ollohdan deydi yo duo qilganda so'raysiz allohim qadarni yaxshiliklarini menga ber masalan istig'ora namozi bor istig'orada shu qadarni yaxshiliklarini so'raladi bir ish qilmoqchisiz oqibatini bilmayapsiz seni ilming bilan bundan yaxshilik talab qilaman va astaqdiruka qudratik seni qudrating bilan buni yaxshilik qadarini so'rayman valu seni fazlingdan buni yaxshiligini so'rayman agar robbim san mana shu ishni yaxshi ekanligini qadaringda bilsang amri va dinimga dunyoyimga oqibatimga kelajagimga hozirimga ya'ni kelajagimga yaxshilik ekanligini bilsang manga nisbatan faqdurhui ana qadarni yaxshisini duo qilib so'raymiz harakatimiz shunga bo'ladi bu ishni man uchun oson qil va bu ishda meni barakotli qil mana bu ish ya'ni oldingizda turgan ish sharrulli man uchun yomonlik bo'lsa fi dini dinim uchun yomonlik bo'lsa sharrulli dini va maashi va dunyo maishatimga yomonlik bo'lsa va oqibati amri ishimning oqibatiga yomonlik bo'lsa va au vaajiliiajii naqd yoki nasiya kelajakka ge yomonlik bo'ladigan bo'lsa fasrifhu anni uni mandan uzoqlash anhu meni undan uzoqlashtir liyal qayerda bo'lishimdan qat'i nazar menga yaxshiliklarni ber summa bihi ana berso'ngra meni qadarga rozi qil boshimda bo'lgan ishga rozi qil malomat qilib nadomat qilib yo'qotganga kuyunib topganga faxrlanadigan qilib qo'yma rozi qil meni qadarga rozi bo'lishlik eng katta xotirjamlik baxt qayerda yashaydi desa qadarga rozi bo'lganlarni qalbida yashaydi baxt qadarga rozi bo'lganlar bilan birga qadarga rozi bo'lmagan odam dunyoni matosiga ega bo'lmaydimi uni xotirjamligi bo'lmaydi yana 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 deydi nafs kattaygan sari katta talab qilishni boshlaydi xotirjam odam bir tiyin puli yo'q qalbi xotirjam manga shuni rozi qilginki meni shunda rozi qilgin deydi duo qiladi mana qadarni yaxshisini so'raymiz lekin unga aralashmaymiz tushunarlia azizlar barchalarga tashakkur